Sorama bu şiirin muallifini. Onu azap yazgen, onu dert yazgen. Kirip sevaman deb aytishga qo'rqib, eshiging tagida turgan mart yozgan. Sorama bu sherning muallifini. Yomg'irday o'ygan, bulutday to'zgan. Nimaga kirmadim, nega aytmadim? Uni afsus yozgan, pushaymon yozgan. Sorama bu sherning muallifini. Gapingni aytaman o'zini ko'rsam. Bechora siqilib yuruvdi o'zi. Senga yoqqanidan bo'ladi xursand. Sorama bu sherning muallifini. Bechora shoirda nima uching bor? She'r o'qi, kulsang kul, yig'lasang yig'la. Muallifi bilan nima ishing bor? So'rama bu she'rning muallifini. Uni sog'inch yozgan, uni vaqt yozgan. Kirib, sevaman deb ayta olmagan.